Mirzo Ulug'bek rasadxonasi. Mirzo Ulug'bek rasadxonasi Samarqanddagi 15-asr me'morchiligining nodir namunalaridan biri. Ko'hna astronomik kuzatuv muassasasi. Ulug'bek farmoyishi bilan 1428-1429-yillarda Cho'pon ota tepaligida ulkan silindr shaklida bunyod etilgan. Bobur nomiga ko'ra balandligi 30,4 metrdan iborat bo'lgan. Unda 10 ortiq turli astronomik qurilma va asboblar bo'lgan. Ulardan eng asosiysining radiusi 40,2 metrli qo'shaloq yoydan iborat kvadrant yoki sekstantga o'xshagan qurilma hisoblanadi. Kvadrantning janubiy qismi yer ostida, qolgan qismi shimol tomonda. Yer sathidan 30 metrcha balandda joylashgan bo'lgan. Rasadxona o'rta asrlarda asbob-uskunasi jihatdan ham beqiyos bo'lgan. Asbob astronomiyaning asosiy doimiyliklari ekvator va ekliptika orasidagi burchakni o'lchash, yillik pretsessiya doimiysini, tropik yil doimiyligini va boshqa fundamental astronomik doimiyliklarni aniqlashga imkon bergan. Rasadxonada kichik o'lchamli asboblar, armilyar sfera, 2, 4 va 7 halqadan iborat o'lchov asboblari, triangula kabi astronomik asboblar yordamida quyosh, oy, sayyoralar va alohida yulduzlar kuzatilgan.